Mana, dunyo go'zallarim, набор larim chiqib ketyapti. Bular yoshga qarab Yevropa mahsulotlari, Ispaniya, Izrail mahsulotlari. SPFlarni ko'ryapsizlarmi? Uchtalab olishyapti. Va mani sevimli yoshartiruvchi, ajinlarni zo'r, yuzni yoshartirib beradigan умывалка m, oqartirib bittada sezasizlar. Hali bular haqida ham videolar tayyorlab qo'yaman. Va peptidli bor, original ko'z atrofiga krem. Mana, ko'ryapsizlarmi, dunyo go'zallarim, peptidli toner. Voy, ko'ryapsizlarmi? Набор larni man har xil teraman, sababi har bitta набор da yoshga qarab. Ayniqsa mana bu kremimni bilasizlar, yuzni konturini zo'r chiqarib beradi va ajinlarni ichkaridan zo'r to'ldirib beradi. Kimga shunaqa набор lar kerak bo'lsa, yoshga qarab tanlab beraman. Доставка larim ham bor.